Poytaxtimizdagi ko'chalarning birida tasvirga olingan ushbu video ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan e'tirozlarga sabab bo'ldi. Ushbu yo'l belgilariga qarab harakatni amalga oshirgan ayrim avtomobillarga rostdan ham jarima belgilanyaptimi? Ushbu yo'l belgisi talabiga amal qilib harakatlanayotgan haydovchilarga nisbatan chorrahalarda o'rnatilgan kuzatuv kameralari orqali foto yoki video fiksatsiya qilinib, qaror chiqarilayotganligi bo'yicha bir e'tiroz bildirildi. Biron bir davlat raqamli falonchi mashina yoki falonchi davlat raqamli transport vositasi yoki haydovchisiga nisbatan qaror ushbu tartibda chiqarildi degan bir ma'lumotni hali ko'rmadik. Xo'sh, aslida svetoforning taqiqlovchi chirog'ida unga burilish tartibi qanday? Ushbu yo'l belgisi o'rnatilgan joylarda o'ng qatordan barchaga yo'l berib, qizil chiroqqa harakatlangan holatlarda, demak, bu qoidabuzarlik sanalmaydi. Lekin yon qatordan, qo'shni qatordan ham svetofor taqiqlovchi chirog'i yonib turishiga qaramasdan, 3-chi qatorlardan ham o'ngga burilib ketish holatlari kuzatiladi. Avtomobil boshqarib yurgan hamyurtlarimizga yuqoridagi holat yuzasidan savol bilan yuzlandik. Yo, foydali, lekin video kameraga ham shuni bildirish kerakki, poворот уже o'ngga bo'yaptimi, уже штраф yozish kerak emasdi unga. Yo, menimcha kerak emas u, oshcha штраф o'zi yetarli. Qanchalik kerak, qanchalik kerak. Kerak faqat anu kamera 600 mingga yozmasa unda kerak emas. Agar yozsa hech kim yo'l bermaydi. U belgi kerak fuqarolar uchun, haydovchi uchun ham zarur, ikkalasi uchun ham birdayga zarur hisoblanadi. Qaysi jihatdan poylab turilmaydi, bo'sh bo'lgandan keyin o'tib ketaveradi. Shuningdek, tez yordam, yong'in qutqaruv va boshqa maxsus mayoqchali avtomobillarga yo'l bergan ayrim haydovchilar ham jarimaga tortilayotgani qiziq tuyuldi. Yashilda o'ngga qayilish belgisi turganda orqamda skoriy babalar tutashadi, shunda chapga olib splashnoy bosib o'tuvdim. Bir oy, bir yarim oy o'tgandan keyin 600 ming jarima keldi. Manda bo'lgan skoriy pomishni o'tkazib yuborganman o'sha kamerali joyda. Jarima kelmagan. YouTube'dan keldi-ku, skoriyga yo'l bergan ekan, shtraf soldi, o'shani ko'rdi-ku. Orqaga qarayman, kelayotgan bo'lsa, sraz o'ngga olib uzoqdan harakat qilib o'tkazib yubordim. Qizil chiroq bilan jihozlangan, mayachok bilan jihozlangan maxsus transport vositalari harakatlanib kelganida qoidalarda belgilab berilgandek, boshqa transport vositalari haydovchilari ularga yo'l berishliklari, imkoniyat yaratib berishliklari belgilab berilgan. Unga nisbatan maxsus transport vositalarini o'tkazib yuborganligi sababli unga jarima jazosi keladigan bo'lsa, albatta bu bo'yicha murojaat qilinadi. Ma'lumotlar asosida qayta ko'rib o'rganib chiqiladi. Aslida bunday xavfsizlikni ta'minlashga qaratilgan qarorlar yo'lovchilarning ham, haydovchilarning ham birday ogoh va mas'uliyatli bo'lishini talab etadi. Bu kun Go'zal Shodiyeva, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.